O'zi 90-200 мощный, aka. Har safar qo'yamiz, aka, hech video ham ololmaymiz. Bu safar olyapman endi, akalar, rozi bo'lasizlar. Bemalol, aka, bemalol. 150 minglik bo'ladimi shu? Bo'ladi, aka. 92, aka, man o'ylayapman, atrofdagi 95 taga qaraganda ham zo'r, aka. Yaxshi. Ha, вообще мощный, aka. Chunki просто так mashina maza qilib yuribdi. 92 ni o'zi. 95 ni qo'yib ko'rganida hali qanaqa bilmadim, lekin 92 da, aka, ancha muncha 95 dan zo'r, aka. Nimachi, kilometrlar yaxshi chiqyaptimi? Вообще мощный, aka. O'shuning uchun Ha, bu o'zi, aka, qarang, o'zi intizorlik bilan kutib kutib qo'yyapmiz, aka. E, shunaqa bo'lar ekan, aka, rostini gapiradigan odam bo'lsa ham, aka. Kutib turyapmiz endi, aka, to'g'ri tushunasizlar endi. Aka, kutishimizga arzigan. Rahmat, aka, sog' bo'linglar, aka. Sog' bo'linglar, aka. Ko'rishamiz, rahmat. Hop. Yaxshi yetib olinglar. Ha.